Assalamu alaikum. Hamma geldi geç. Bugün demek ki aziz 803 uçurma öleri deksi boyunca yenge faydalanıcılığa açış ve programların koşumçu imkaniyatlardan kendi faydalanıcı örgenemiz. Yani birinci nöbette siz yenge faydalanıcı açış şart. Mabodun sizi programımız programı ekirirken size doğrudan doğru programın içi ekirip bunda siz qo'shimcha foydalanuvchi ochvorishingiz kerak bo'ladi. Foydalanuvchi ochishingiz shart. Agar foydalanuvchi ochmasangiz programmani to'liq imkoniyatdan foydalana olmaysiz va afzalliklarini bilolmaysiz. Natijada programma sizga yoqmay qoladi. Uchun ol qiyin ekan. O'zim eskadin esim yaxshi edi. Unaqa bunaqa degan ikkilanishlar va savollar tug'ilishi mumkin. Demak, programmaga to'g'ridan to'g'ri kirsa, birinchi navbatda siz o'sha Azines o'rnatgan korxonaga murojaat qilib, menga pulzutil och ber, обработкалар bilan ishlayman deb murojaat qilishingiz mumkin yoki shu quyidagi video orqali o'zingiz ochib olishingiz mumkin. Unchalik murakkab emas, qo'rqinchli emas. Demak, administrirovaniyaga kiramiz. Administrirovaniyaga kirgandan keyin shu yerda mana nastroyka pulzutili prav deb qo'ygan joy bor. Shu yerga kirasizlar. Kirganlardan keyin mana pulzutil degan joy bor. Shu yerga yangi pulzutil ochsanglar bo'ladi. Ya'ni sazda bosib, bu yerdan imiyasini kiritib qo'yasizlar. Misol uchun men administrator deb ochmoqchiman. Administrator deb ochdim. I zapisat tugmasini bosib, da'ni bosamiz. Shundan keyin pravo dostupga o'tamiz. Право доступка өтіп, шу жерде мана администратор и открыть внесение отчет и обработка, яғни қосымша имкониятдан пайдаланышқа рұқсат береміз ва башқа программалар билан интеграцияға ҳам рұқсатты басып қоямыз. Ва записатты басып чығып кетамыз. И программадан толық чығып кетамыз. Программадан толық чығып кеткенімізден кейін яна программаға қайтып кіреміз де Endi bazani tanlab konfiguratorga kiramiz. Ya'ni konfiguratorda mana chiqadi yangi pozitsiya nomi. Tanlab OK deb bosamiz. Bu yerda mana administrirование menyusiga kiramizda ya'ni pozitsiyaga qo'shimcha imkoniyatlarni ochib beramiz. 3.0 redaksiyada save funksiya degan narsasi bor, juda ajoyib. Ya'ni o'sha save funksiya degan joyiga galochka ko'p bo'lsalar, programma bilan to'liq ishlay olasizlar, ya'ni imkoniyati kengayadi. Demak, pulzutilga kiramiz, mana administrator ichiga kiramiz. Bu yerda mana prochi degan joy bor. Prochi degan joyga kirganimizdan keyin shu yerda rejim save funksiya degan joy bor. Ya'ni bu yerda alfavit bilan qaraydigan bo'lsak, rejim save funksiya degan joy bor. Agar topa olmasanglar, poisk qilib istasanglar ham bo'ladi. Ya'ni shu yerdan Ctrl F orqali save deb yozsak, mana rejim save funksiyani topadi. Galochkani qo'yamiz, rejim save funksiyaga OK deb bosamiz va programmaga kirishga ruxsat beramiz. Ya'ni shu yerda mana belgi bor. Shu belgiga bossanglar programmaga programma kirib ketadi. Ya'ni chiqib ketib, alohida kirib chiqib yurmaysizlar, vaqt nuqtai nazaridan yutasizlar. Mana programmaga promo kirib ketadi. O'sha belgini bossanglar, pulzutil ham so'ramaydi, to'g'ridan to'g'ri kirib ketadi. Demak, programmaga kirdi. Kirishlarga programmada so'raydi o'zi. Ya'ni ITS kerakmi, kerak emas. Demak, administrator funksiyasi yoqildi va save funksiyani tekshirib qo'yamiz. Ya'ni tepadagi belgi orqali mana save funksiya degan joy ochildi. Save funksiyani ichiga kirsanglar, mana обработкалар bilan ishlash, xohlagancha programmaga qo'shimcha imkoniyatlardan foydalanish imkoniyatini berar ekan. Demak, pulzutilni ochdik. Endi keyingi videomizda rejim save funksiya haqida, imkoniyatlar haqida batafsilroq ma'lumot berib o'taman.